Barchaga assalomu alaykum, xayrli kun azizlar. Omad va baxt doim hamroh bo'lsin. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Mana asta-sekinlik bilan 2025-yil ham tarix zarvaraqlariga muhrlanib bormoqda. Bu yilda nimalardir qila oldik, nimalarga esa ulgurmadik. Demak, kimlarnigadir ozor berdik, kimlarnidir ko'nglini og'ritdik, kimlarni esa xushnud ayladik. Demak, kimlargadir ozor bergan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz va yangi yilda yangi orzu umidlar, yangi tilaklar, samimiyatga bog'liq samimiy onlar hamrohingiz bo'lsin. Har doim umringiz davomida barakotli, fayzli lahzalar hamroh bo'lsin. Azizlarim, barchangizni yaxshi ko'ramiz, barchangizni qadrlaymiz. Sizdek aziz insonlar borligidan faxrlanamiz. Ayyom, yangi yil muborak bo'lsin. Shu topda qo'shiq aytgim keldi. Birgalikda tinglaymiz. Endi garchand yangi yil uchun bo'lmasa-da, lekin albatta barchamizga manzur bo'ladi degan umiddaman. Bayram muborak bo'lsin. Bizni mana shunday sayratib qo'yishga, mana shunday notiqlik san'atini bergan, umuman olganda shu yashashimizga o'zini katta hissasini qo'shgan aziz insonimiz, onajonlarimiz doim baxtimizga sog' salomat bo'lishsin. Ular bor, biz bormiz. Ota-onamiz bizning eng katta baxtimizdir. Demak, ota-onamiz baxtimizga omon bo'lishsin. Mana shunday onlarga yetkazishganiga, mana shunday lahzalarga yetkazishganiga mingdan ming shukrlar aytamiz. Oqibatdan so'z ochganda dil g'ashlansa, nomardlardan so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Oqibatdan so'z ochganda dil g'ashlansa, nomardlardan so'z ochganda ko'z yoshlansa, davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Davralarda dunyolardan gap boshlansa, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Bo'lmaganni ojiz banda bo'ldirolmas, onang kabi hech kim seni erkalolmas. O'ksik ko'ngling molu dunyo to'ldirolmas, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Bo'lmaganni ojiz banda bo'ldirolmas, onang kabi hech kim seni erkalolmas. O'ksik ko'ngling molu dunyo to'ldirolmas, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Aylanayman dabdabali to'ylaringdan, aylanayman qaddin xol bo'ylaringdan, yor do'stlar kelgan katta uylaringga, ota-onam boy deb emas, ota-onam bor deb quvon. Aylanayman dabdabali to'ylaringdan, o'rgilayman qaddin xol bo'ylaringdan, yor do'stlar kelgan katta uylaringga, ota-onam boy deb emas, Ota onam bor deb quvon, ota onam boy deb emas, ota onam bor deb quvon. Ota-onalarimiz baxtimizga doim sog' bo'lishsin, bizdan aslo yiroqlashmang. Tomog'imiz biroz og'riganligi sababli biroz avjiga chiqolmadik. Ming bor uzr so'raymiz. Barchamizga yaxshi onlar hamroh bo'lsin. Hurmat bilan Jahongir Ortiqov. Bizdan aslo yiroqlashmang.